assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar va talabalar bugungi mavzuyimiz nomi elektr zanjirlarini hisoblashni modellashtirishda algoritmlar va programmalar fanimiz obyektga yo'naltirilgan programmalash tillari biz bugun mavzuga eng yaqin va eng oddiy bo'lgan o'zgarmas tok zanjirini ko'ramiz misol tariqasida c plyus plis programmasidan foydalanib zanjirni ishlatib ko'ramiz birinchi bu bir yerda oddiy o'zgarmas tok zanjirini ko'rishimiz mumkin ikkinchi bu masalada kalit ochiq holatda va kalit yopiq holatda tok kuchini ko'ramiz berilgan qiymatlar quyidagilardan tashkil topgan r bir qarshiligimiz er er bir o'mga r ikki qarshiligimiz ikki o'ga r uch qarshiligimiz ikki va beriladigan kuchlanish o'n voltga teng mana bu yerda elektr zanjirlarini hisoblashni modellashtirishda algoritmlar va programmalashdan foydalanishda biz eng oddiy o'zgarmas tok zanjirini ko'rishimiz mumkin bu zanjirda uchta qarshilik zanjir uchta qarshilikdan iborat va kalit ampermetr qo'yilgan kuchlanish biz zanjirni yechishdan avval algoritm programmalash dastur tuzishdan avval eng avvalambor fizik mohiyatini tushunishimiz kerak chunki berilgan qarshilikning ketma ket parallel aralash har xil ko'rinishda ulanishini biz o'zimiz mustaqil ravishda programmadan yechish ketma ketligini bilib olishimiz kerak bu yerda oddiygina misol masalan uchta qarshilik berilgan uchta qarshilik ketma ket parallel aralash ulanganda umumiy qarshilikni topish formulalarni bilib olishimiz kerak kalit ochiq holatda yopiq holatda ampermetr ko'rsatkichini nechi ko'rsatishini ko'ramiz biz bu berilgan zanjirni bajarishda c plyus plyus programmasiga murojaat qilamiz c plyus plus programmasini yechishda bizni kompyuter yoki noutbugimizda programma ustanovка qilingan bo'lishi kerak bizda mana o'tgan e, darsda ham ko'rdik mana c plyus plus ko'radigan bo'lsak avvalambor ochib olamiz mana ne project ketma ketlikda nom beramiz xuddi o'tgan darsga singari lesson fo Application Settings, empty project, finish. <coughs> <coughs> Ve biz de source file oynas açtı, new time. Çalda biz kod, yani <coughs> numaramız. Bir de biz de işçi oynası açılgandan ki yani bu da komentariye yazalımız komentariye bana kommentariyada biz programm develop by rustam baratovrustam baratov bizni ustozimiz omma bilan birgalikda bu programmani yozishda birgalikda ishlaganmiz mana endi bu kommentariyani yozganimizdan keyin kommentariya programmani o'zida qoladi hech qachon kompilyatorda kompilyatr programmani boshlaymiz masalan mana shoka <coughs> inklud strim using namespace std standart biblioteka operator yapıldı int main va biz bu yerde vatkemlik için mesela yazıp durmazsa bana bir adı word yazıp tayarlayıp koyduğumuz bunu shuni o'zini копировatь qilib qo'aiz yozib chiqish mumkinn mana bu yerda programma tanasi mana berilgan float haqiqiy sonlar butun sonlar haqida o'tgan darsd gapirganmiz endi mana bu yerda ko'radigan bo'lsak r er bir r er ikki r er uch va kuchlanish qarshi karşı, uchta qarshilik hamda kuchlanish qiymatlari keltirilgan biz bu qiymatlarni programmada mana er bir er ikki er uch va u nol berilgan kattaliklar va topilishi kerak bo'lgan kattaliklar er umumiy kalit ulangan holatda i bir tok kuchi uzilgan holatda i kuchi i ikki tok kuchi mana topilishi kerak bo'lgan kattaliklar keltirilgan kalit ochiq holatda ampermetr ko'rsatishini ko'rishimiz kerak yopilgan holatda ko'rishimiz kerak buni ko'rishimizdan avval umumiy qarshilikni topib olishimiz kerak kalit ochiq holatda shart emas yopilgan holatda bizga umumiy qarshilik kerak bo'ladi mana programmada int k kalit haqida gap ketgan berilgan biz birinchi saut si plusda plyusda tashqariga chiqar ma'noda mana birinchi manba kuchlanishi u nol qiymati kiriting u nol qiymatini siaut sin berilgan ikkinchi mana keyingi birinchi er bir qarshilik qiymatini kiriting er ikki qarshilik qiymatini kiriting va er uch qarshilik qiymatini kiriting chunki bizda mana bu yerda er bir er ikki işte er uch uchta qarshilik qiymatlari berilgan hamda uo kuchlanish qiymati berilgan biz bu qiymatlarni kiritganimizdan keyin keyingisi kalit k ka, kalit kga nol yoki bir qiymatini kiriting bu nima degani bu mana bizda sxemamizda ko'rinib turibdi kalit ochiq holatda nol qiymati kalit yopiq holatda bir qiymatini kiriting deb talab qildi mana qo'yilga yozganimizdan keyin bular buyruq berilgandan keyin keyingisi formulani kiritishimiz kerak va yuqorida aytganimizdek har bir qo'yilgan yani, masalaning fizik mohiyatini bilishimiz kerak biz bu yerda eng avvalombor mana programmamizda er kattaligi kiritilgan buni topishimiz uchun biz umumiy umumiy qarshilikni topib olishimiz kerak umumiy qarshilik formulasi mana quyidagicha berilgan mana uchta qarshilik parallel bo'lgani uchun mana formulasi kiritilgan va keyingisi bizda mana i bir i bir nima i bir bizda kalit ochilgan holatda formulasi berilgan u nol taqsim r er bir kalit ochiq holatda bizda ikkita qarshilik hech qanday ta'siri bo'lmaganligi uchun r er bir qarshilik bilan formulasi kiritilgan birinchisi ikkinchisi i ikki kalit yopiq holatda shu yerda bizga umumiy qarshilik kerak bo'ladi uhala qarshilik toili yopilgan holatda mana formulasi keltirilgan biz bu formulani kiritganimizdan keyin ki keyingisida ki mana i bir tok kuchini topishda if operator kiritilgan mana tekshirib ko'rishimiz uchun if operator kab k teng bir qiymati berilganda birga yopiq holat ochiq holat keyingisi mana bizda i ikki qiymat berilgan mana holat va shu bilan bizda programma yozib tugatildi bu yozilgandan keyin programmani biz tekshiramiz xuddi avvalgidek mana debuk yoki f besh debuk bosilganda mana tekshirish jarayoni boshlandi hammasi to'g'ri mana kompilyator bo'lganda manakompilyator qiib manba kuchlanish u nol qiymatini kiriting bizda mana yuqorida mana berilgan qiymatlar kuchlanish o'n volt r er bir qarshilik birga er ikki ikkiga r er uch ikki onga teng shu yerda bizdan so'ralganda mana bu yerga biz kiritamiz o'n volt enter birinchi r bir qarshilik qiymatini kiriting bizda birinchi r bir qarshilik qiymati nechiga teng birga teng to'g'rimi buni kiritishimiz mumkin mana hozir kiritamiz kuchlanish o'nga teng er bir birga er bir bir teng r er ikki qarshiligimiz ikkiga teng r uch qarshiligimiz ikkiga teng va kalet ka endi e'tibor bering kalet kalet ochiq holatda ochiq holatda kaga nol qiymat yopiq holatda bir qiymat biz hozir ochiq holatdagi qiymatini nol qiymatini kiritamiz mana bizda ochiq holatda mana kalit ochiq holatda ampermetr ko'rsatkichi o'n amperni ko'rsatyapti tushunarlimi ochiq holat keyingisi bizda qo'yilgan topshiriq ochiq kaga nol yoki bir demak nol qiymat ochiq holatda berdik keyingisi biz yopiq holatdasii beramiz mana xuddi yana shuni o'zi programmaga qaytamiz dibuk bosiladi mana chiqqanda biz o'n er birga bir er ikkiga ikki er uchga ikki va kalitga endi biz nima qiymat beramiz yopiq holat bo'lgani uchun yopiq holat kga biz bir qiymat beramiz va enter tugmaini mana bizda umumiy holatini chiqardik kalit ochiq holatda o'n amperni ko'rsatib turibdi ampermetr yopiq holatda yigirma amperni ko'rsatib turibdi mana buni talabalar mustaqil ravishda mana formula ketma ketligi tuzilgandan keyin siz ixtiyoriy qiymatlar berib tekshirib ko'rishingiz mumkin bugungi darsimiz shu bilan o'z nihoyasiga yetdi keyingi darsda yana davom qildiramiz savollar bo'lsa marhamat e'tiborlaringiz uchun rahmat